assalomu alaykum fayzli oshxonaga xush kelibsiz bugun sizlarga juda judayam mazali snikers tortini pishirishni oddiy va oson usulini ko'rsatib beraman oshxona birinchi bo'lib ishni tortni biskvitini tayyorlashdan boshlaymiz yog'siz quruq idishga olti dona tuxumni sarig'idan oqini ajratib olamiz besh dona katta tuxum ishlatsanglar ham bo'ladi manda tuxumlar katta kichikligi har xil bo'lganligi sababli olti dona ishlatdim tuxumni oqiga bir chimdim tuz qo'shib mikserda yaxshilab ko'pirtiramiz tuxum hatto idishni to'nkarganda ham oqib tushmaydigan darajada bo'lishi kerak endi bir choy qoshiq vanilin va olti osh qoshiq shakarni oz az ozdan qo'shib mikser qilishda davom etamiz ketidan tuxum sarig'ini ham qo'shamiz uni to'rt besh sekund mikserlasak yetadi ko'p mikserlamaymiz chunki biskvit suyilib ketadi to'rt uchun olti dona tuxum ishlatdik demak olti osh qoshiq oliy navli sifatli unni solamiz unimizni elakdan oz ozdan o'tkazib lopatkada sekingina pastdan tepaga qarab aralashtiramiz unni birdaniga qo'shib yubormanglar bo'lmasa aralashtirish qiyin bo'ladi va biskvit suyulib ham ketishi mumkin endi biskvitni 22 diametrli pishiriq qog'ozi solingan qolipga qo'yamiz va 180 darajada qizigan duxovkada 20, uzog'i 25 besh daqiqada pishirib olamiz albatta biskvit o'xshab chiqishida duxovkaning ham roli katta goodvill duxovkalarida biskvitlar har doim a'lo darajada bo'lib o'xshab chiqadi agar duxovka tanlashda boshingiz qotayotgan bo'lsa hech o'ylamay goodvell duxovkalarini tanlashingizni maslahat beraman biskvit tayyor bo'lganligini bilish uchun yigirma daqiqadan so'ng duxovkani ochib qo'limizda nomiga biskvitni o'rtasini bosib ko'ramiz agar o'rtasi suyuqroq tuyulsa demak yana ikki uch daqiqa pishirishda davom etamiz ichlarigacha pishgan yoki pishmaganligini cho'p bilan aniqlab olamiz cho'p quruq chiqsa demak uni ko'rsatganimdek turg'azib qo'yib biskvitni shu ko'rinishda işte sovutib olamiz bu ishimiz biskvitni o'rtasi cho'kib qolmasligi uchun qilinadi biskvit sovugunga qadar tortni kremini tayyorlab turamiz ikki yuz ellik gramm xona haroratidagi yumshagan sariyog'ni rangi ocharguncha mikserlaymiz krem yanada mazali chiqishi uchun ishongan va o'zingizga yoqadigan sariyog'ni ishlatganingiz ma'qul ellik gramm quyultirilgan sut va uch yuz yetmish besh gramm iriskani qo'shib mikser qilishda davom etamiz mana tez va oson tayyorlanadigan mazali krem ham tayyor endi sovigan biskvitimizga qaytamiz uni biz teng ikkiga bo'lib olishimiz kerak so'ng bir osh qoshiq quyultirilgan sutga ikki osh qoshiq suvni aralashtirib biskvitni ozgina namlantirib olamiz xohlasanglar biskvitni shirin suv yoki sut bilan namlantirsanlar bo'ladi kremni yarmidan ko'prog'ini biskvitga quyib tekislaymiz ustidan 100 gramm qovurilgan va tozalangan ker yong'oqni sepib chiqamiz yong'oqni ustidan ham yana ozgina krem suramiz kremni to'rtdan bir qismini tortni ustiga surish uchun olib qo'yishimiz esimizdan chiqmasin biskvitni ikkinchisini ustidan yopamiz va qolgan kremni ustiga solib har tomonlariga qoshiq pichoq yoki shpatelda surib chiqamiz endi bu to'rtimizni kremlari qotib olguncha uni muzlatgichga o'ttiz daqiqaga olib qo'yamiz bu orada tortni ustiga shokoladli ganash tayyorlab turamiz yuz gramm shokoladga bir yuz yigirma gramm qaynoq qaymoqni quyib aralashtiramiz ganash tayyor endi buni xona haroratida sovuguncha olib qo'yamiz to'rt muzlatgichda sovib qotib bo'ldi endi ustiga sovigan xona haroratidagi shokoladli ganajni quyib pichoq yoki shpatelda har taraflariga ehtiyotkorlik bilan surib tekislab chiqamiz hamma joylariga ganajni teg'izib qo'ldan kelgancha tekislab chiqamiz keyin esa buni o'n besh daqiqaga yana muzlatgichga olib qo'yamiz to'rtni muzlatgichdan olib ustiga xohish va fantaziyaga ko'ra yasatsak bo'ladi misol uchun man osongina shokoladni eritib bezak berib chiqdim mana ko'rib turganinglardek tayyorlanishi juda ham oson sniker tortimiz ham tayyor barchanlarga ushbu tortni tayyorlab ko'rishinglarni tavsiya qilaman agar sizga ushbu tortni retsepti yoqqan bo'lsa uni do'stlaringiz bilan bo'lishing va kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang videoga layk qo'yib kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'ling e'tiboringiz uchun katta rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar